Aholi murojaatlari va ular bilan ishlash. Prezident xalq qabulxonalariga yo'llangan har bir murojaat tahlil etilib, mas'ullar tomonidan uning yechimiga e'tibor qaratilyapti. Poytaxtimizning Olmazor tumanida tashkil etilgan navbatdagi ochiq muloqotda ko'plab masalalarga yechim topildi. Olmazor tumanining Xonchorbog' mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan sayyor qabulda Xonchorbog', Namuna, Yangi Sebzor mahallalari fuqarolaridan jami 66 ta murojaat kelib tushdi. Shulardan 35 tasi joyida hal qilingan bo'lsa, 15 tasiga huquqiy tushuntirish berildi. 16 ta murojaat esa qo'shimcha o'rganish uchun nazoratga olindi. Murojaatlar kommunal, uy-joy, moddiy va tibbiy yordam, ishga joylashish, fuqarolik hujjatlarini rasmiylashtirishga oid bo'ldi. Shahnoza Bo'tayeva Yuqori Sebzor mahalla fuqarolar yig'ini Sebzor dahasining 38-uyi 35-chi xonadonda istiqomat qiladi. Buxgalteriya sohasi mutaxassisi ish so'rab mas'ullarga murojaat qildi. Olmazor tumani bandlikka ko'maklashish markazi vakillari bu murojaatga tez orada yechim topishni aytdi. Hamidulla Boboqulov, Bobojonov ko'chasi 34-uy 1-chi xonadonda istiqomat qiladi. Otaxon tuman tibbiyot birlashmasi mutasaddilaridan davolanishi uchun order so'radi va murojaati joyida hal qilindi. Qabul davomida Qo'shtut mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Maftuna Mo'minovaning tug'ma nogironligi bo'lgan farzandiga maxsus aravacha topshirildi. Shuningdek, Guzarboshi mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 21 yoshli Xayriniso Ahmadjonovaga esa tikuv mashinasi topshirildi. Gulnoza Yusupova Namuna mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiladi. U farzandining salomatligini tiklash bo'yicha yordam so'radi. Farzandimiz sog'lig'i uchun muammolarimni ko'rib chiqishdi. Milliy markaz tomonidan bepul order berib, bolangizning sog'lig'ini tiklashga katta yordam beramiz deb tavsiyalar berishdi. Shuningdek, ushbu mahallalarda istiqomat qiluvchi fuqarolar uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikda jami 307 ta fuqarolar ko'rikdan o'tkazilgan bo'lsa, 195 nafar fuqaroga tibbiy tavsiyalar berildi. Aholini shu yerda o'zida tibbiy ko'rikdan o'tkazib, hamma tor soha mutaxassislarimini avtomagnetskiy avtobus yordamida shu yerda o'zida tekshiruvdan o'tkazib, shu yerni o'zida ularga kerakli tavsiyalar va bepul dori-darmonlar berildi. Ko'rik davomida bepul dori-darmonlar, statsionar davolanish uchun yo'llanmalar egalariga topshirildi.